O'rtoqlar, заводский ni oldilariga keldim. Bir eshakda bir ikkita, o'zi hammasi заводский shekilli. Hamma заводской. Mana uni yili nechi? 22. 22-yil. Tozami, bormi, aka? Litrga 30 taga ketaveramikin? 30 ta qilishdi, bermadik. 30 taga bermadilar. Ozmoz yurish kerakmi? Bo'ldi. Qancha dedingiz pulini? 4200 ga nima bor? To'rt kam bor devering. To'rtdan tushamizmi, usta? Ha, yashang ana. Ana, bor ekansiz-ku. Buni yetti kam bor dedik. Buni Buni 69. 6900 kelishtiramiz, a, xudo xohlasa. Endi bu yog'ini otingiz nima? Ahror. Ahror akam bilan telefonda qilib kelishib, bozor ja tushsa uchta to'rtta tushib beradida, endi ko'p tushmaydi, bilaman. Bir 4,5 atrofida deyapsiz, shu shitir to'rt bersa ketadi. Avvalambor, assalomu alaykum, Zuhriddin kanalining qadrli obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun 23 noyabr, haftaning yakshanba kuni. Namangan avtomobil bozoridan pul toparlar qatoridan labolarni, pul arzonroqlarni, ideallarini videorolik qilganmiz. Bittadan like bosib qo'yib ko'rishingiz mumkin. Puli arzon, dash 3000 dollarga labo topib qo'ydik. Tezda aloqaga chiqib sotib olishingiz mumkin. Bizda barcha ma'lumotlar videorolik davomida. Reklama xizmatimizdan ko'pchilik foydalanyapti. Tepadagi mondagi nomerlar, siz ham foydalanishingiz mumkin. Bozorga olib borib, vaqtingizni o'tkazib, umringizni o'tkazdirmaysiz. Texnikasini sotmoqchi bo'lib turgan tanishlaringizga ham nomerni berib qo'ysangiz, albatta Telegramdan, WhatsAppdan yozsa, chiroyli qilib reklama qilib beramiz. Ko'pchiliklar foydalanyapti. Shular qatorida siz ham foydalanishingiz mumkin. Bizda barcha ma'lumotlar shular. Agar ko'p gapirib yuborgan bo'lsak, albatta uzr. Bittadan like bosib videorolikni tomosha qilaverasizlar. Qani bo'lmasa O'rtoqlar, boshlaymiz. 2010-yil, bismillah, boshlayveramiz. Labo bozorga keldik. Обзор qilaveramiz. Asosan mana bu yerda birinchisi yasalgan ekan, bu yog'i заводский lar ham turibdi. Diqqat bilan ko'ringlar, narxlar tushyaptimi, oshyaptimi? Sizlarni xabardor qilamiz. Yoqsa telefon qilib olaverasizlar. Корейский mi deb kelsam, корейский ni o'zi qilib qo'yishibdi. Endi mahoratda bu ham. Qachon tayyor bo'ldi, aka? Bir haftacha bo'ldi. Bir haftacha bo'ldi. Yuk puk toshimadimi hali, aka? Чётко bo'libdi, rangi ham to'q bo'lib zo'r chiqibdi. 10 dillar yilini salonlarni bir ko'rsatib ketay. Motor va korobkalar zo'r. Motor, мост, korobkalar zo'r. Tumbalari chirimagan, aka, yaxshi. Ko'rib, tekshirib, Ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Mana обшивка lari ham yaxshi. Mana holatlari zo'r. Yangi tayyor bo'lgan, endi полный ko'rib усиленный rama bo'lgan. Nechi profil tiqilgan, aka? Qalindan bo'lgan. Qalindan bo'lgan. Xo'p. Так, salonlarimiz, orqalarimiz ko'k rang ham shunaqangi o'tiribdi, qaranglar. Laboga любой rang yarashaveradi. Ammo Tiffany rangni hech suymadinglar. Ko'pchilik suymadi, ko'k rang bor, havo rang. Tiffany. Так, bu benzinga yurar ekan, benzinga ham yuradi, xudo xohlasa. Xo'p. 5 kam bor deyapsiz, ha? Ha, 5 kam bor. Necha pul sotmayapsiz, aka? Qilishdi baho, aka. Endi aka, labo bozor ja tushsa 3 ta 4 ta tushib beradida, endi ko'p tushmaydi, bilaman. Bir 4,5 atrofida deyapsiz. Shu shitir to'rt bersa ketadimi? Yo'q, aka. Unday Shitir. Ha? Narxiga qiziqing. Yo'q, narxni uni ancha baland qilishdi. Ancha baland, ha? Sanashga, ha. Vallah. Yetmay qolsa-chi? Yetmay qolsa yarim oy, bir oyda berishaverishadi qolganini. Bo'pti, aka, 4,5 to'rt orasi bitadi. Yo'q, bitmaydi, aka. Bitiramiz deyvering. Bo'pti, aka, kelishtirib beriladi agar. O'zinglar yasagansizlar. Kelishtirib beramiz, ha. Ishonchli, xudo xohlasa, dokumentlar ham hamma Damasi bo'lsa ham kelishaveramiz, ha? Ha. Kelishaveramiz barterga ham. 2007 bo'lishi kerak, shunaqami? Ha, eng pasti 2007 bo'lishi Telefon kerak. raqam bering. 99 99 727 727 0852. 0852. Ismingiz nima, aka? Ahmadjon. Ahmadjon aka, bozoringizni bersin. Juda chiroyli mana lobi yasashibdi, olib olinglar. Xo'p, o'rtoqlar, заводский ni oldilariga keldim. Bir eshakda bir ikkita, o'zi hammasi заводский shekilli. Hamma заводской. Mana uni yili nechi? 22. 22-yil. Tozami, bormi, aka? Toza. Qancha yurganmiz? 162 ming. Motor, pator, ходовой da ishi yo'q. Holati yaxshi, ha? 162 ming yurgan. Puli qancha, aka? 6800. 6800 kelishtirib beramiz, aka. Sotmagan narx bo'lyaptimikin? Oltilarga ketvorami? Ha, qo'shadimi? Balandrog'iga bermadik, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Xo'p, tagiga bir rezinka qo'yib olsanglar, haligi linoleum bor-ku, rezinkali qalinidan qo'yib olsanglar, yonlari tunuka listlar qoplanibdi, mana tayyor. Xo'p, 65 talik temir gaz balon, benzinga ham yurar ekan aka. Benzinga, xohlasangiz gazga. Aka, bir necha pulga yurib yuboramiz aka endi bir. 6 dan o'tsa ketadimi, xudo xohlasa? Qanchaga sotmadingiz? Shuni ayting undan. 63ga bermadim. Qancha? 63. 63 ga bermadingiz. Bo'ldi. Yetmay qolsa-chi? 4000 pulim bor. Nima qilamiz? Endi ozmoz yetmay qolganda biror oyga. Biror oyga turib beramiz. Xo'p, barter marter yo'qmi? Yo'q, barter yo'q. Bo'ldi. Telefon raqam 90 90 553 553 20 70. 20 70. Ismingiz? Yo'q. Yahyoxon akadan murojaat qilinglar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Bu yili nechi? 19. Bu ham sizdan. 19-yil. Bu молочный rang ekan aka. Bu ham zavod a? Bu ham zavod. Qancha yurib qo'yganmiz aka? 184 ming yurilgan. Bu ham metan, ham benzin ekan bu ham o'rtoqlar metani. Mana bu yoqda mana ikkita 30 talikda endi bu. A? Ikkita 30 talik. Buni listlari mana корейский list deydi, nima deydi aka buni? Tozasidan ana qalindan qo'yib qo'yishibdi, yaxshi. Hamma dokument joyida, motor zo'r a? 184 549 kilometr. Mana заводской Labo qidirganlar bo'lsa, olib qo'yinglar. Buni nechi pul qilib berdik aka? Bu 6000 dan tushib beramiz deb aytyaptilar. O'sha gap, o'sha variant bo'lsa ham kelishamiz deyaptilar. Barter marterda ham kelishaveramiz desa, yo yo'qmi? Barter emas. Devoga endi aytmoqchiman. Ha, xo'p, barterga yo'q. Boshqa bormi yana mashina aka? 18. Bu 18. Nechi pul bu? 6200. 6200 kelishtirib beriladi. 18-yil. Buni aka kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi yo'q hozir. Toza, endi рихтовка si bor ekan. Tekda endi ammo urilib, purilib nima qilgan mashina emas ekan, toza deyaptilar. Qancha yurgan? 429 ming. 429. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rdim. Yurgan ekan. Metallari bor, xullas tayyor ekan. Uchta aka, uchta mashina bir kishiniki ekan. Telefon raqami bering. Yana bitta 90lik 553 553 20 70. 20 70. Ismingiz? Yahyoxon. Yahyoxon aka deylar. Bilan ham tentga ruxsatlari ham bor. Ha, dokumentda tentga ruxsati bor. Bo'ldi. Tentlarni ham qo'yib beramiz. Qo'yib beraverasiz, tentlar bo'lsa bo'ldi. Bozoringiz bersin. Kelishgan holatda. Ha. Ha, kelishiladi o'rtoqlar. O'z haligi aytilgan narxdan tashqari, agar qo'yib ber desa, qo'yib berish xizmati bor deyaptilar. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Так. Zavodmi usta? Qani? Tayyorlangan shekilli bu. Tayyorlangan a? Ha, tayyorlangan. Yili nechi buni? 2006. O, 2006. Nechi pul deyapmiz endi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 4200. 4200 kami bor a? Bu yurganmi yo tayyorlandimi endi? Yo, yurgan, o'zimiz bilan yurgan. O'zinglar toshib ish qilib dehqonimisiz? Ana, dehqonlardan. Qancha aytdingiz pulini? 4200 ga nima bor? 4 kam bor debding. 4 dan tushamizmi usta? Ha, yashang ana. Ana, bor ekansiz-ku. Yashang. Qachon tayyor bo'lgan bu? Buni даже 6 oydan minib yuribmiz. 6 oydanmi? Qalay tortishlari yaxshimi? Motor, pator. Yo'q. Dokumentlar bo'lgan hammasi. ha? 100% bor. Mana Agar mabodo aybi bo'lsa, qayta yuzimiz olaveramiz aqaliga. Mabodo tumbalari chirib pirib. Yo'q, hech qayda hech nima. Xohlagan ustalar tushadi. Aha. Yoqmasa qayta oladi. 4 dan tushib beraveraman siz uchun deyaptilar. 4 2 kam bor ekan. Yetmay qolsachi 2000 pulim bo'lsachi nima qilamiz? Kelishamiz. Bo'ldi. Ismingiz nima? Nodirbek. Nodirbek, mendan kichkina bo'lsangiz kerak. Qani telefon raqam bering endi. 97 97 410 410 55 77. 55 77. Nodirbek deylar. Hamma dokument joyida. Assalomu alaykum. Aka. O'z turimiz, assalomu Yashang. alaykum. Rahmat. Sizsiz? Charchamang. Ana shu bitta корейский Laboyimiz bor. Bundan Bo'l. pul bering. Inshaalloh. O'taman aka. Qaysi qatorda? Mana uni turibdi. Ertaga inshaalloh aka. O'shani qo'yib bering. O'taman aka, hozir. Mana shuni olib olay. Bo'ldi aka. Qarang, dokumentlar joyida. Lekin hammasi joyida. Bo'ldi. Aloqaga chiqinglar, ballon olaman demaysizlar. Motorlar hamma yoq joyida, olib minaverasizlar mana. Bozoringizni bersin. Так, mana bu kimdan zavod? Yili nechi, polvon? 25? Voy. Ha, haligi emas, o'tgan safargimi? Assalomu alaykum. Qilmadi. Nimaga telefon qilmaydi? Bankda hech kim qolmadimi? Bilmayman deng. Oxirrog'iga tushib qoldikmikin? Bilmadim, mana shunaqa ish kerak. Ha, nechiga nechi edi bu? 23, Kuzov. 25. Ha, 23 ga 25 kuzov. Ha, to'g'ri, endi tushundim. Nechi pul edi puli? 2000dan tushib. Ana ko'rdingizmi, nimaga telefon qilmagan? Tushib bering-da uni. Tushib beramiz. Yangi kuzov bosilgan 23-yilgi Damasga. Yo'q. Ha. Tagi ham lab. Xo'p, o'rtoqlar, 23-yil Laboga 25-yil Laboni kuzovini bosilgan. Заводской Laboga заводской kuzov bosilgan. Holatlarni ko'rib turibsizlar. Yaxshi mana. Yangidek. 7200 dedingizmi? 7000 tushib berilar ekan. Metallari bor, hamma yo'g'i yaxshi. O'tgan bozor Yuvadi. Zuhurduz kanali qo'ydim, uni ko'rgan bo'lsanglar, o'zi 1-2 kun oldin chiqaribdi. Xudo xohlasa, endi buni ko'rmaganlar uchun olib ketyapman. Xudo xohlasa, kelishtirib berasiz, aka. Ha, kelishtirib beraman. Yetmay qolsachi? Benzinga yuvadi. Ha? Yetmay qolsachi puli? 3000, 4000 puli bo'lsachi? Ma'lum, 15 kun, 20 kunga. Telefon raqam bering. 99 99 993 993 58 98. 58 98 telefon qilinglar. Ismingiz nima edi? Abdulahad. Abdulahadxon aka. Bu ham bor. Bu nechiga nechi bu? 25. Bu ham Labo bo'lganmi yo Damas bo'lgan? Bu 2018-yilgi Damasga 25-yil kuzov bosilgan. Endi to'g'ri aytdim-a? Metallar bor, motor hamma yoq joyidami axir? Zo'r. Даже ani коробка bilan zadimisi o'chilmagan. Uni пробег i qancha edi? 100 ming. 100 ming. Buchi? 150 ming. 150 ming yurgan. Qo'shni o'rmoni. Yilchi. Damasmi? 155 ming 200. Buni qancha kirasiz? Qancha deyman? Nechi pul qilib beramiz? 6 mingdan tushib beradi. 6 kam bor. Variant barter bor. O'sha nomerga aloqaga chiqinglar. Abdulahadxon aka deylar. Ha? 993 Nechilik? 99 99 993 58 98. 58 98 aloqaga chiqib olib olinglar. Bozoringizni bersin. Rahmat. Rahmat. Ha. Xo'p. O'rtoqlar, 14 ming yurgan 25-yil 91lik 186 80 58. Bu refrigerator ekan. Заводской Laboni refrigerator qilingan. O'tgan bozor обзор qiluvdim. Zuhurdunuz kanalida tashlaganmiz. Bu ham Zuhurdunga chiqsa kerak. Endi kechroq chiqib qoldi, shunga ko'rmaganlar uchun yana обзор qilib yuboramiz. Kraskasi nima dedingiz? Kraska toza. Toza. Qancha yurgan? 14 ming yurgan. Nechi pul dedingiz? 11 ming. 11 ming deyishdi. Endi buncha qimmat deyishingiz mumkin. Mana bu narsa o'zi ko'tarib yuboradi-da. Ha, ancha. Kia ana Bongonik. Bongonikidan moslangan ekan-da. Refrigerator o'zi qo'yishi o'zi haligida. Sal qimmat. Ha, o'shani hisobiga. 114 540 kilometr. Чисто maza qilib 200 tashlayverasiz. Ishlar ikkitalik parrali. Shuni bekitib qo'ying, bitta qo'lda. Ikkitalik parrali ishlaydi. Qarang, 10 mingdan tushamizmi, yo'qmi? Ha. 10 mingdan balandroq gaplashamiz. 10 bilan 11 orasida-ya, yetmay qolsa-chi? Yetmay hozir to'g'ri gap. Variant yo'q, barter yo'q. Barter yo'q. Telefon raqami oldi. 91lik 186 186 80 58. 80 58 aloqaga chiqasizlar. Ismingiz? Shamsiddin. Shamsiddin bozoringizni bersin. Xo'p, o'rtoqlar, 23-yil holati yaxshi. Kraskasi Toza. Top-toza mana. Заводской Labo. Qidirganlar bo'lsa, Yurgani ham 73 331 kilometr ko'rsatyapti. Halol, a? Bemalol tekshirib, ko'rib olaverasizlar. Toza mashina ekan, motorlari ham endi yaxshidir endi. Yili yangi mashina. Ko'ringlar, metallar bor 65 talik, 2,20 uzunligi, listlar qoplangan. Zuhurni o'ziga chiqaramiz. Hop, qoplangan, hamma yo'g'i yaxshi, olasizlar, minaverasizlar. Siz nomingizni aytib yubordim. To'g'ri aytyapmanmi? Endi hammasi birta, endi labolar ko'pi. Endi pulida-da endi asosan. 7000 220 kelishtirib beramiz. 200 ga nima bor? 7000 tushib beramiz deng. Ha? 7 dan tushamiz, aka? Mayli, shu yon gaplar. Ana, yashang. Yetmay qolsa-chi? 3000 pulim bor, 4000 pulim bor. Naqd bo'lsa yaxshi. Qani, gaplashaveramiz. Gaplashamiz, a? O'ylanyaptilar, bo'ldi. Barter bor. Labola bo'lsa, barter bor. Yana mashinangiz bormi? Mana bor. Nomerni oxirida aytamiz. Bu ham siznikimi? Bu ham bizdan. Bu ham zavod. Ha? Darkman Blue rangdagi. Ko'ringlarchi. 23 bu ham. Qancha yurgan? 44 ming. 44 ming. Чехол lar qilingan. Ballonlari yaxshi. Ha, кожаный чехол qilib qo'yishibdi. 44 674 kilometr. Hop, mana listlar, telefon nomerlarini olib beraman. Bozorda endi hamma olibsotlar endi ko'p, olibsotlar ko'payib ketdi, dehqoni kam, o'rtoqlar. Dehqoni kam. Mana shu dehqonimikan, so'raymiz, a? Xo'p. Bu ham metan, hamma yoq tayyor, 65 taliga. Propan nechtalik bu? Propan 50 talik bo'lishi kerak. Qancha yuradi, aka? Bitta to'ldirsak. To'ldirsa shu 600 yuradi. 600 yuradi. Bo'pti. 600 atrofida yuradi. Xo'p. Buni 7 kam bor dedik. Buni Buni 69. 6900 kelishtiramiz, a, xudo xohlasa. Endi bu yog'ini otingiz nima? Ahror. Ahror akam bilan telefonda qilib kelishaversa, bering o'sha nomerni. 94 94 132 132 62 62 32. 32. Ahror aka deylar, xudo xohlasa kelishtirib, uy shayda, aka. Uy bizniki Chustda. Chusti mashinasi, chustliklar bo'lsa ham osh deb ketaverasizlar, xudo xohlasa, aka. Bozoringizni bersin. Ha. Так. O, hormang, aka, sotiladimi? Maylimi, bir ko'rsatib ketsak bo'larmikin? Yili nechi buni? 96, 96. Ha, tayyorlangan. Tayyorlangan, Damas tayyorlangan. Dokument bo'lganmi? Ha, o'zimni nomimda. Yaxshi. Dehqonlarda o'zinglar minganmi? Assalomu alaykum. Sizdanmi? O'rtoqlar, dehqonlardan ekan mana. Damas Labo tayyorlangan. Mana uni o'zinglar tayyorlabsizlar, a? Ha, o'zimiz спец. Qo'yga toshiydigan. Qo'y toshiydigan qilma. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz 96 dedingiz, a? Ha, 96. Dokument qilib qo'yilgan bo'lsa yaxshi. Ha, dokumentlar joyida. Nechi pul so'rayapsizlar endi, aka? 36 deb turibmiz. 3600 kelishtirib beriladi, a? Yaxshi. Ramalar усиленный bo'lgan, a? Metani bor. Nima kamchiligi bor mashinada? Kamchilik minish kerak. Bir boshdan so'ramaylikda. Gazini quyib minish kerak. Gazini quyib minish kerak. Demak, yonga ochiladi, a? Yonga ochiladi. Qo'ylarni otib otib yuborib yetiradi. Toshidinglarmi? Olgan odam toshiydi-da. Yo'q, sizlar toshidinglarmi? Sizlar ustamisizlar yo o'zinglar mingan olganmisizlar? Olganmiz. Olgan. Bo'pti. 33 000 qancha dedilar? 3600 kelishtirib beriladi, a? Ozmi, ozmi? Kanal nomimi? Avtoshahar va Zuhriddin aka, assalomu alaykum. Shitirga 30 taga ketaveramikin? 30 ta qilishdi, nima qilmadik. 30 taga bermadilar. Ozma-oz yurish kerakmi? Bo'ldi. Qani? Bering telefon raqam. 94 94 631 631 20 01. 20 01. Ismingiz? Azizbek. Azizbek, men bilan adash ekanlar mana. Bemalol. Azizbekni adash ekansiz, bunchaga bering deb kelishtirib olaverasizlar. Bozoringizni bersin. Rahmat. Ovolinglar. Так, mana uchi, mana ham tayyorlangan, a? Assalomu alaykum. 19 da ham kesib yuboryapti bular, e. O'zingiznikimi yo ustamisiz, aka? O'zimiz usta. Ha, yashang. Qayerda ustaxona? Chortoqda. Chortoq. Qala choyxonasida. Chortoqliklarni labolarni ko'raylikchi. Zo'r chiqibdi. Mana bu linoleum ham tortib qo'yibdilar, mana ko'ringlar. Tumbalari butun mahir aka. Pechat. Pechat, barlari bor, обшивка lar qilingan. Ya gap yo'q. 128 591 kilometr yurgan Damasda kesib tayyorlashgan ekan. Ramali usilgan. Manilarigacha ham e'tibor berishgan, qaranglar. Chiroyli qilib. Xo'p, ramasi усиленный bo'lgan. Ha, nechilik ketadi, aka, shu profilda? 8ga 6. 8 ga 6. Tak, Rami yaxshi. to'la salingan, uzluksiz to'la tushgan. To'la tushgan, lakanza. Zo'r. Brendlarni ham bu orqasidagi brendlarni. Orqasida ha, Bahosh Avtotuning. O'tgan bozor ham обзор qiluvdim. Ha, yana chiqaramiz, xudo xohlasa. Bo'pti, aka, kelishtirib bering endi. Pulini 5,5 deymiz, kami bor. Aha, 5,5. Naqdga sotiladi. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beradi. Naqdga sotiladi deb aytyaptilar. Bo'ldi, aka, telefon raqam berasiz endi. 99 99 514 514 78 79. 78 79. Dokumentda muammo yo'q. Генеральный ga ham, оформление ga ham chiqaveradi. Bo'ldi. Telefon qilinglar, mana olib olinglar. Aka, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Mashina mana yaxshi ekan, bemalol olasizlar. Assalomu alaykum. Так. Shu menimcha video yoqqan bo'lsa, layk, поделиться qilishni unutmanglar. Lavoni cheki yo'q. Endi mana bu yoqdan 3-4 qator lavo. Bu yoqqa ham baribir обзор qilaylikchi. Ketdik.